O, bexosdan bo'ldi. O'zimga murch sepmoqchi edim. Men ham adashib ketdim. Senga uloqtirmoqchi edim. Bu Ludovik 14-ning likopchasi edi. Sanchiqini tushir, avval pichoqni o'zing tushir. Nima chiqmaganmidi? Hattoki o'lim farishtasi ham qila olmagan ishni u qila oldi. Nima, kim? Kimni aytyapsan? Yana bir bor. Kimni aytyapsan? Oy! Qo'rqitib yubording. Nima, menmi? Qani gapir, qayerga borish kerak? Bo'ldi, yo'qol. Yo'qol! Mendan ham zo'ri bormikan? Xayr, do'stim. Kasal bo'lma va ortga qaytma. Qayerga ketsang ham o'sha yerda baxtli hayot kechar. Senga ham xayr, umuman do'stim emassan. Uyimdan yo'qolganda qaytib kelma. Uyingga kir, bola paqir.